Assalomu alaykum, mana YouTube'dagi qadrdonlarim, aziz opa-singillarim. Bugungi masterclass videomizda men sizlarga ranglar haqida obzor masterclass video olishga qaror qildim. Bugun men sizlarga aytib o'tganimdek, ranglardan turetski ranglarni sotaman va o'zim ham ishlatmayman. Lekin ko'pchilik arzon deb Pishvoy neonovi kraskalardan foydalanishayotgan ekan. To'g'risini aytsam, o'zim maslahat bermayman. Chunki prozrachni suv yoki oq osnovaga ishlatsanglar, buni rangi ko'p keturmaydi. Masha quyoshga chiqqanda уже rangini yo'qotadi, gullarni, sovunlarni rangi yo'qolishi boshlaydi. Turetski ranglar bo'lsa, anchagacha turadi. O'zi sovunlar gritsinni ko'p bo'lgani hisobiga 6 oygacha turadi. 6 oydan keyin sekin-sekin qurishni boshlaydi. Lekin bu krasitsel arzonroq bo'lgani uchun ko'pchilik bundan foydalanayotgan ekan. Xira chiqyapti, nega unaqa deb savol berishyapti. Bu o'z nomi bilan pishvoy, mana yozib qo'yilgan. Pishvoy krasitsel deb. Bu pishiriqlarga, aniqligiga, shokoladlarga yaxshi, sovunga bu bo'lmaydi. Shuning uchun azgina qimmat bo'lsa ham turetski rangi sizlarga tavsiya qilaman. Bu rangim turetski neonovi rang. Bunda bemalol chiqarsanglar bo'ladi rangi. Endi men sizlarga hozir ikkalasini sovun yordamida ko'rsatib beraman. Ya'ni sovunni ertamiz. Ikki xil mana ikkita bir xil qolipni ichiga ikki xil rangdan foydalanib sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Pishvoy krasitsilni arzon 5000 so'mdan olib keltirdim. O'zim shokoladga ishlatib ko'rmoqchi bo'lib, lekin afsuski nasib qilmabdi. Mana hali ochilmagan ham shunda yotibdi. Endi sovun uchun ishlatib ko'ramiz. Qani nima bo'lar ekan? Men sovunni kamroq sovunman, chunki bu gulimiz kichkina g'uncha gul qolib bo'lgani uchun bu qolipimiz ko'p sovun ketmaydi ichiga, shuning uchun kamroq sovundan foydalanamiz. Mana bularni men eritib olaman. Sizlar meni eritish usulimni ko'rgansizlar. Mikrolovkada eritaman, parnoyda eritmayman. Shuning uchun ikkalasini baravar eritib kelaman. Mana eritib oldim. Endi sovunlarimizga ketma-ketlikda rang qo'shib, keyin hid qo'shib olamiz. Mana hozir men pishvoy krasitsel sovunman. Mana bu pishvoy. Endi buni pishvoy solgan krasitselimni hid qo'shish esimda qoldi. Uzr so'rayman. Azgina shoshibman, chunki bilasizlar, ko'pchiligingizlar yosh bolam bor. Turib qolishdan qo'rqaman. Yarim kechasi video olganim uchun ham. Mana. Azgina shoshib olaman de. Mana bunga savoldi. Xohlasanglar mana urib yuboringlar. Xohlasanglar spirt qo'shinglar, lekin men spirt solmayman. Endi buni mas turetski neonovi rang. Ko'rdinglarmi farqini? Bilmayaptimi sizlarga ham?
Mana bu Turetski neonovi rang sovunlar uchun. Endi buni ham bu yerga qo'yib olamiz. Va qo'ygan sovunlarimizni xona haroratida qoldiramiz. Uje mana sovunim sal anaqa tez qotadi. Uje mana qotib qoldi. Tez qotadi. Sovunim uchun nima bilmayman, ko'pchiligi yoqadi. O'zimga ham yoqadi. Ana ayniqsa zakaz tushib qolganda bir xil shunaqa bo'ladi. Klientlarim olib ketishadi sovunni kechqurun. Ertasi kuni uje buketni yasab, zakazini qilib, ertalab chiqarib yuborishadi. Qoyil qolaman-e. Unga tushadi. Shohida pas sovuningiz zo'r. Bilaman zo'rligini deyman. Xullas mana xona haroratida sovunlarimiz qoladi. Sizlarga videolarim yoqayotgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yinglar. Hamma ko'rishi uchun kattakon rahmat. Like bosayotganlardan juda xursand bo'laman. Like bossanglar to'g'risini aytsam, chunki sizlar uchun men ham harakat qilaman. Sizlar bitta dona like bosib qo'ysanglar, men juda ham xursand bo'laman. Endi bular qotgandan keyin videoni davom ettiramiz. Mana g'unchalarimiz tayyor. Bittasi peshvoy rangdan, bittasi turetskiy neonovi rangdan hosil bo'lgan. Sizlarga qaysi birisi yoqdi? Peshvoymi yoki bo'lmasa turetskiy neonovimi? Kommentda yozib qoldiringlar, xursand bo'laman. Lekin baribir peshvoy rang ishlatishlarini to'rsinsam oqlamayman. Yana o'zingizlar bilasizlar, chunki hammaning sharoiti har xil. Shunaqa gaplar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, Allohga omonat bo'linglar, aziz opa singillarim. Sizlarni yaxshi ko'raman. Xayr.